Assalomu alaykum, hurmatli brifing ishtirokchilari. 2023-2024 o'quv yilida fanlar kesimida asosiy olimpiadaning tuman bosqichi yakuniga yetib, hozirda viloyat bosqichiga tayyorgarlik ishlari amalga oshirilmoqda. 18 mingga yaqin maktab o'quvchilarimiz asosiy olimpiadaning tuman bosqichi ishtirok etib, ushbu olimpiadadan hozirda viloyat bosqichiga g'olib bo'lib kelgan o'quvchilarimizni asosiy olimpiadaning viloyat bosqichiga tayyorgarlik ko'rmoqda. Jumladan shu asosiy olimpiadamizda Vazirlar Mahkamasining 562 sonli qaroriga asosan boshqarmaning 2023 yil 25 oktyabrdagi 134 sonli buyrug'iga asosan olimpiadaning birinchi guruh fanlari bo'yicha tayyorgarlik ishlari amalga oshirilmoqda. Hozirda ushbu olimpiadamizga 1200 ga yaqin o'quvchilar qatnashi rejalashtirilmoqda. Ushbu olimpiadamizda hozirda tuman bosqichi hamda ixtisoslashtirilgan maktablar hamda akademik litsey, nodavlat ta'lim muassasalarining 9-11 sinf o'quvchilari biologiya, kimyo, fizika, informatika, matematika fanlaridan bellashadi. Ushbu olimpiadamiz uchun o'tkazish uchun barcha sharoitlar yaratildi. Informatika fanlaridan 80 ga yaqin kompyuterlarimiz internet tarmoqlariga ulandi. Hozirda biz ushbu olimpiadamizda o'quvchilarimizni ishlarini to'g'ridan to'g'ri YouTube tarmoqlar orqali, translyatsiya orqali ko'rsatiladi hamda ushbu fanlar kesimida birinchi guruh fanlar kesimida 5 fandan hozirda Telegram kanallari ochilgan bo'lib, o'quvchilarimizning ishlari tekshirilmasdan oldin o'quvchi bajargan ishi javoblar varaqasi Telegram kanallariga yuboriladi. Telegram kanallariga chiqarilgandan keyin uni hakamlar shu komissiya a'zolari tomonidan shifrlanib i hakamlar tomoniga tekshirishga beriladi. Ushbu olimpiadamiz 4 noyabrdan 10 noyabrgacha bo'ladi. Asosiy olimpiadamizning birinchi guruh fanlari 4 noyabrdan Termiz shahridagi 26 maktabda soat 8 boshlanadi. 4 noyabr kuni 9 sinflarimiz yozmish topshirishadi. 5 noyabr kuni 9 sinflarimiz test topshiriladi. Har bir sinflarga olimpiada jarayonini o'tkazishga 2 kundan vaqt ajratilgan. Olimpiada g'olib bo'lgan o'quvchilarning natijalari o'sha kunning o'zida e'lon qilinadi. Fan olimpiadasida g'olib bo'lgan o'quvchilarimizga 1-chi o'ringa 1 million 980 ming so'm, 2-chi o'ringa 1 million 320 ming so'm, 3-chi o'ringa 990 ming so'm pul mablag'lari hamda boshqarmaning esdalik sovg'alari topshiriladi. Asosiy olimpiadamizdagi shu birinchi guruh fanlari bo'yicha jarayon ochiq va shaffof o'tiladi. Men shu munosabat bilan barcha shu ommaviy axborot vositalari xodimlarini hamda blogerlarimizni hamkorlikda ishlashga chaqiraman. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat.